Assalomu alaykum. Mening uzukko, bilimga chanqoq o'quvchilarim. Sizlar bilan sog' salomat va tinchlik xotirjamlikda ko'rishib turganimdan xursandman. Sizlarni, oila a'zolaringizni va barcha ustozlaringizni vatanimiz Qirg'iz Respublikasi mustaqilligining 29 yilligi va 1 sentyabr bilimlar kuni bilan chin ko'ngildan tabriklayman. Sizlarga yangi o'quv yilida yangi yutuqlar, yangi zafarlar tilab qolaman va shunday ko'tarinki kayfiyat bilan 1 darsimizni boshlaymiz. Darsimizning mavzusi kirish Qirg'izistonning davlat tili haqidagi qonunning qabul qilinishi. Qirg'izistondagi tillar o'rtasidagi munosabatlar. Darsimizning maqsadi dunyo tillari va ular orasida o'zbek va qirg'iz tilining tutgan o'rni haqida bilib olasizlar. Og'zaki nutqingiz va fikrlash qobiliyatingiz rivojlanadi. 9-sinfda o'tiladigan mavzular bilan tanishib olasizlar. Darsimizning shiori Har tilni bilu emdi, bani odama jondir. Til vositai, robitai, olamiyondir. Avaz o'tar. Aziz o'quvchilar, mana siz 9-sinfga ko'chdingiz. 8-sinfda qanday ma'lumotlarni bilar edingiz? Judayam to'g'ri. Siz so'z birikmasini, gapning ifoda maqsadiga ko'ra turlarini, sodda gap turlarini, uyushiq bo'laklarni juda yaxshi o'zlashtirdingiz. Sodda va qo'shma gapning farqini, qo'shma gap turlarini, ergash gapli qo'shma gap turlarini, adabiy til uslublarini bilishni istaysiz. Nimalarni bilishim zarur deb o'ylaysiz? Tilning paydo bo'lishi va rivojlanishini, dunyo tillari haqida, sintaktik sinonimiyani, nutq madaniyatini bilishingiz zarur. Men sizga dunyo tillari haqida ma'lumot berib ketsam, yer yuzida hammasi bo'lib taxminan 5621 ta til va sheva bo'lib, hozirgacha ulardan 500 tasigina o'rganilgan xolos. Har 3 tildan bittasining yozuvi bo'lmay, faqat og'zaki shaklga egadir. Bugungi kunda jahondagi 1400 ta tilning yo'qolib ketish xavfi bor. Dunyodagi so'z jihatdan eng boy tillar arab va ingliz tillari bo'lib, ingliz tilida 2,5 milliondan oshiq so'z bo'lsa, arab tilida esa 3,5 milliondan ortiq lug'at boyligi bor. Dunyo tillaridan faqat 40 tasigina og'zaki va yozma jihatdan mukammal shakllanib bo'lgan deb hisoblanadi. O'sha 40 tilning orasida bizning ona tilimiz o'zbek tili ham bor. O'zbek tilida taxminan 1,400,000, 1,600,000 atrofida so'z bor ekan. O'zbek adabiy tiliga mutafakkir shoir Alisher Navoiy asos solgan va bu tilning imkoniyat darajasi naqadar kengligini, g'oyat boy va go'zal til ekanligini ta'kidlab, o'zi ham asarlari orqali buni amalda isbotlab bergan. Aziz o'quvchilar, qachonki bolalar o'z ona tillarida o'qishni to'xtatar ekan, o'sha til yo'qolib ketish arafasiga kelib qoladi. Tillarni saqlab qolish bu o'sha xalqning madaniyati, urf-odati, rasm-rusumlarining saqlanib qolishini anglatadi. Chunki xalq taqdiri til taqdiri bilan bevosita
bog'liq. Til har bir millat madaniyatining o'zagidir. Hurmatli ota-onalar, qadrli hamkasblar, bizning aziz o'quvchilarimiz. Shuning uchun til o'rganishdan to'xtamang va charchamang. Til bilgan el biladi deb bejizga aytmagan-ku ota-bobolarimiz. Bilimlar cho'qqisini egallashda o'rgangan tillaringiz sizga yo'lchi yulduz. Har qanday jumboqlarni yechishda oltin kalit bo'lsin. Aziz o'quvchilar, hurmatli hamkasblar, til o'rganish uchun quyidagi manbalardan unumli foydalansangiz bo'ladi. Darsliklar, uslubiy qo'llanmalar, lug'atlar, ensiklopediyalar, badiiy asarlar, ilmiy maqolalar, ommaviy axborot vositalari, gazeta, jurnal, radio, televideniye, internet, ijtimoiy tarmoqlar, Qirg'iziston Respublikasi ko'p millatli davlat bo'lib, unda 80 dan ortiq millatlar, elatlar istiqomat qiladi. Bular qirg'izlar, o'zbeklar, qozoqlar, uyg'urlar, tojiklar, turklar, ruslar, koreyslar va hokazo. Vatanimizda yashayotgan barcha millat vakillari hozirda bir-birlari bilan ahil, inoq hayot kechiradilar va shunday yashash uchun birgalikda harakat qilmoqdalar. Qirg'iziston mustaqillikni qo'lga kiritgandan so'ng 1989-yilning 23-sentyabrida davlat tili to'g'risidagi qonun qabul qilinib, unda qirg'iz tili davlat tili deb e'lon qilingan. Mustaqil Qirg'iziston Respublikasi konstitutsiyasida davlat barcha millat va elatlarning tillari, urf-odatlari va an'analari hurmat qilinishini ta'minlaydi. Ularning rivojlanishi uchun sharoit yaratadi, deyiladi. Bu narsa Qirg'iziston Respublikasidagi turli millat va elatlarning bir-birlariga do'st bo'lib yashab, mehnat qilishlariga sharoit tug'diradi. Qirg'izistonda yashayotgan har bir millat vakili o'z ona tilisida o'qish va gapirish huquqiga ega bo'lsa, davlat tilini bilishi zarur. Chunki davlat hujjatlari, rasmiy qog'ozlar davlat tilida yuritiladi. Respublikamizda rasmiy til rus tili bo'lib hisoblanadi. Qirg'iz tili qadimiy va boy tarixga ega. Bu til turkiy tillar oilasining qipchoq guruhiga mansub. Qirg'iz tili 1924-1927-yillarda arab alifbosida yozilgan. 1927-1941-yillarda esa lotin alifbosiga asoslangan. 1935-yillarda qirg'iz alifbosini kiril alifbosiga o'tkazish haqida bir muncha muzokaralar bo'ldi va 1941-yildan kiril alifbosiga o'tkazildi. Qirg'iz alifbosida 37 ta harf, 6 ta kelishik bor. Bugungi kunda yer yuzida 5 milliondan ortiq kishi qirg'iz tilida so'zlashadi. O'quvchilar, matnni diqqat bilan o'qing. Matnga siz qanday sarlavha qo'ygan bo'lardingiz? Matnda qanday g'oya ilgari surilgan? Matnni diqqat bilan o'qing. Savollarga
og'zaki javob bering. Qirg'iz tili qanday tillar oilasiga mansub? Qirg'iz tili turkiy tillar oilasining qarluq guruhiga kiradi. Qirg'iz tili qachon kiril alifbosiga o'tkazilgan? Juda to'g'ri, 1941-yildan kiril alifbosiga o'tkazilgan. Qirg'iz alifbosida nechta harf bor? Barakalla. Qirg'iz alifbosida 37 ta harf bor. Qirg'iz tilida nechta kelishik bor ekan? Qirg'iz tilida 6 ta kelishik bor. Bugungi kunda qirg'iz tilida qancha kishi so'zlashadi? Bugungi kunda qirg'iz tilida 5 milliondan ortiq kishi so'zlashadi. Keling, yangi mavzumuzni mustahkamlab olish uchun birinchi mashqni shartiga ko'ra bajarib ko'rsak. 1989-yili 23-sentyabrda qabul qilingan davlat tili to'g'risidagi qonunni diqqat bilan o'qib chiqing. Maktab o'quvchilariga oid bo'limlarni daftaringizga yozib oling. 2-chi mashq. Savollarga javob bering. Qirg'iziston qanday davlat? Qirg'iziston mustaqil davlat. Qirg'iziston Respublikasida turli millat vakillari qanday yashaydilar? Qirg'iziston Respublikasida turli millat vakillari ahil, inoq hayot kechiradilar va shunday yashash uchun birgalikda harakat qilmoqdalar. Davlat tili haqidagi qonunda davlat tilidan boshqa tillarga e'tibor berilishi haqida nima deyilgan? Davlat barcha millat va elatlarning tillari, urf-odatlari va an'analari hurmat qilinishini ta'minlaydi. Ularning rivojlanishi uchun sharoit yaratadi, deyiladi. 3-chi mashq. Quyida Manas eposidan berilgan parchani qirg'iz tiliga tarjima qiling. Jaqib odatiga ko'ra o'ziga yaqinroq kishilarni, urug'larning boshliqlarini, ahli donish oqsoqollarni to'ydan keyin olib qolib, atab qo'ygan sovg'a salomlarini topshirdi. Barakalla. Juda chiroyli tarjima qildingiz. Keyin go'dakni tonining o'ng pariga solib, boyutchasini erchitib, o'rtaga olib chiqdi. Juda ham to'g'ri. Keling, men sizga yangi mavzu asosida bir qancha savol va topshiriqlar berib ko'rsam. Manas eposini o'zbek tiliga kimlar tarjima qilgan? Manas eposini birinchi bo'lim, birinchi qismini katta qisqartirishlar bilan o'zbek tiliga 1964-yili ustoz Mirtemir tarjima qilgan. Oradan 30 yil o'tib, 1995-yilda eposning 1000 yilligi nishonlanayotgan kunlari uning ikkinchi qismini Sultan Akbari tarjima qilgan. Bolalar uchun tayyorlangan variantini esa vatandoshimiz, iste'dodli tarjimon, bolalar shoiri Tursunboy Adashboyev o'zbekchalashtirdi. Yozuvchi Marbajiyev qalamiga mansub Manas uchligi o'shlik shoira Malika Komil qizi tomonidan o'zbek tiliga o'girildi. Bu bilan cheklanibgina qolmay, shoira qirg'iz shoir va yozuvchilarning ijodlarini tarjima qilib, o'zbek adabiyot ixlosmandlariga tortiq qilib kelmoqda. Manas butun epos voqealar markazida turadigan bosh qahramondir. Manas bolalik chog'ida bexosdan baqirsa, tog'dagi jonzotlar hurkib, to'qaydagi yo'lbarslar
qochar edi. U beshikda yotar mahali yig'inma bilmadi. Bosgan izidan o't chaqnab, o'ta sho'x, to'zali bo'lib o'sdi. Manaz 9 yil xon bo'ldi. U taxtga o'tirgandan keyin 6 oydan makon topgan elatlarda quda andachilik avj olib, yurtda tinchlik, xotirjamlik barqaror bo'ldi. Manaz o'z navbatida chegaraga alohida e'tibor berdi. Xavf-xatarga hamisha tayyor turdi. Bu parchani Tursunboy Adashboyevning bolalar uchun tarjima qilgan Manas eposidan oldik. Manas eposida yana quyidagi obrazlar bor. Qoraxon, Alanchaxon, Boyg'urxon, Ko'chayxon, Tubayxon, Nug'ayxon, Urozli, Usan, Boy, Jaqib, Baqay, Almambet, Qo'shay, Sirg'aq, Xonikey, Aloke, Chubak, Semetey, Seytek, Oychirek, Savol topshiriqlarda davom etamiz. Yurtini sevgan, o'z xalqi uchun jonini tikkan qahramonlardan kimlarni bilasiz? Qirg'izistonda yurtini sevgan, o'z xalqi uchun jonini tikkan qahramonlar juda ko'plab topiladi. Biz ulardan ayrimlarini sizga eslatib o'tamiz. Qizil armiyachi, Sovet ittifoqi qahramoni Cho'lponbay Tulaberdiyev. Panfilovchi, Sovet ittifoqi qahramoni Dushonqul Shopokov. Artilleryist, Ulug' vatan urushi ishtirokchisi Dair Asanovich Asanov. Ulug' vatan urushi ishtirokchisi Usanbekov Kalidur Usanbekovich. Sovet ittifoqi qahramoni Mehmet Kayirbayev. Harbiy uchuvchi, Sovet ittifoqi qahramoni Ismoilbek Taranchiyev. Shu o'rinda biz ustozlar, ota-onalar, o'quvchilar, zamonamiz qahramonlari, bizning tinchligimizni, sog'ligimizni o'ylayotgan shifokorlarga, ichki ishlar xodimlariga o'z minnatdorchiligimizni bildirib o'tamiz. Aziz o'quvchilar, 9-sinfda siz quyidagi mavzular bilan tanishasiz. Qo'shma gap haqida ma'lumot olasiz. Qo'shma gap turlari bilan tanishasiz. Bog'langan qo'shma gaplar, bog'lovchisiz qo'shma gaplar, ergash gapli qo'shma gaplar, bir necha ergash gapli qo'shma gaplar, aralash turdagi qo'shma gaplar va adabiy til uslublari bilan tanishib o'tamiz. O'quvchilar, sizga uyga vazifa. Buni siz juda chiroyli va batafsil bajarasiz degan umiddaman. Til dil kaliti mavzusida esse yozing. Ijodiy ishingizning birinchi va ikkinchi gapini sintaktik tahlil qiling. Mana birinchi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Aziz o'quvchilar, har qanday sharoitda bilim olishdan to'xtamang. Chunki bilim qorong'u kechangizni yorituvchi yo'lchi yulduz. Yolg'iz qolganingizda hamroh, boshingizga mushkil ish tushganda eng yaqin do'stdir. Hurmatli hamkasblar, bolalarga bilim berishda sizlarga kuch-quvvat tilayman va yangi ma'lumotlar topishda har xil darsliklardan, lug'atlardan, ommaviy axborot vositalaridan va yangi texnologiyalardan unumli foydalanishni tavsiya qilaman.
Kelasi darsda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.